Aziz do'stlar, sizlar bilan Abdulaziz. Demak, bugungi videoroligimizda ajoyib shunaqa button style qilamiz. Yana ko'rib turibsiz. Ana qanaqa ajoyib. Demak, xuddi shuni qanday qilishni bugun o'rganamiz. Demak, unday bo'lsa, kod yozish degan dasturga o'tib olamiz. Demak, Visual Studio'damiz do'stlar. Bizda HTML ning fundament taglari bor. Title'ga light button hover effect with Abdulaziz. Link orqali style Css'ni uladik. Demak, kod yozishni boshlaymiz. Anchor ochamiz oddiygina va Anchorga hrift shart emas. Bunun ichidan spanlardan 4 ta qilamiz. Button, shadow. O'tib ko'radigan bo'lsak, hozir shu chiqdi. Endi bunga style berishni boshlaymiz. Style CSS o'tamiz. Body deymiz. Body. Demak, margin 0, padding 0, display flex, justify content center, align item center, va minimum height 100 VH. O'tib ko'radigan bo'lsak, elementimiz o'rtada joylashadi va background beramiz. Background 031 321. Ko'ramiz. Ajoyib do'stlar. Demak, font family sans serif. Keyingimiz anchorga position relative, display inline block, padding beramiz. Demak, tepadan pastga 15 piksel, chapdan 30 pikseldan. So'ng keyingimiz color bersak 21 96 F3 o'tib ko'ramiz. Mana do'stlar, endi text transform uppercase, text decoration none, letter spacing 4 piksel. O'tib tekshiramiz. Mana do'stlar, juda ham chiroyli bo'ldi. Endi font size beramiz. 24 piksel. Overflow hidden, transition 0.2 sekund. O'tib tekshiramiz. Mana do'stlar, kattardi va endi bundan keyingi anchorga hover bo'lganda color o'zgarsin. 255 784 ga o'tib ko'ramiz. Refresh va mana do'stlar, o'zgardi. So'ng background bersin 219 va 6F3. Refresh va mana do'stlar, juda ham chiroyli. So'ng bundan keyin box shadow bersin 0 piksel 0 piksel 10 piksel 219 6F3 va mana do'stlar, so'ng va transition delay 1 sekund. O'tib tekshiramiz. Mana do'stlar, 1 sekunddan keyin paydo bo'lyapti. Endi keyingimiz anchor ichidagi spanlarga va position absolute, so'ng display block. Endi yana xuddi shunday anchor ichidagi span va and child first one ga top 0, left minus 100%. Ya'ni hozir biz birinchi spanga beryapmiz. And child orqali nomer birinchiga. So'ng width 100%, height 2 piksel va background liner gradient 90 degree, transparent 219 ga 6F3. Do'stlar, mana shu leftni 0 qilib tursak, ko'ramiz, mana tepadagi chiqdi. Ya'ni transparent va bu yog'i rang berildi. Minus 100% qilsak esa bu chap tomonga kirib ketdi. Span xuddi shuni olamiz. Ctrl C va Ctrl V va anchorga hover qo'shamiz. Ya'ni biz bunga hover bo'lganda, ustiga kelganda left 100%, transition 1 sekund.
Ya'ni hozir ustiga hover qilsak, chap tomondan keladi. Refresh. Mana do'stlar, ajoyib. Endi xuddi shuni copy qilamiz va joylaymiz. Demak, buni top emas, bottom deymiz. Bottom va bu left emas, right qilamiz. So'ng bu hammasi to'g'ri, faqat buni 270 degree. Ajoyib do'stlar. Endi xuddi buni ham 3 qilamiz va right so'ng transition delay 0.5 sekund o'tib tekshiramiz. Refresh va bo'ldi do'stlar. Qarang, tepadan va pastdan chiqdi, ya'ni 3-chimiz bo'ldi. Endi do'stlar, xuddi shuni Ctrl C qilamiz va pastdan joylaymiz. Buni 3 emas 2 va bu bottom emas, top bo'ladi. -100%. Right turaversin, faqat buni 0 width 2 piksel, height esa 100%. Bunimiz esa 180 degree. So'ng buni ham 2 qilamiz. 2 top 100%. Transition va bu 0. va ko'radigan bo'lsak, mana do'stlar, ajoyib holatga keldi. Endi bitta 3-chi qoldi. Ya'ni eng oxirgi spanimiz. Buni ham olamiz va Ctrl V qilib 4 qilamiz. 4 va bu top emas, bottom, ya'ni pastdan bottom -100% va bu left, ya'ni chapdan 0 bo'lsin. Width 2 piksel, height bu hammasi to'g'ri. Buni esa 360 degree qilamiz. 360. So'ng buni ham 4 bottom va buni 75. Bo'ldi do'stlar. Endi o'tib ko'radigan bo'lsak, bizda ajoyib like buttonimiz tayyor bo'ldi. Do'stlar, sizlar bilan Abdulaziz bo'ldi. Kanalimizga a'zo bo'lib, like tugmasini bosishni unutmang. Agar sizga shunga o'xshagan videoroliklar yoqsa, kanalimizga albatta podpisatsiya tashlab qo'ying. Hali bundan ham ajoyib videoroliklar chiqadi.